Haddingdan oshma dedim senga. Ey, menga qara, hech bo'lmasa qizlarni oldida baqirmagan, tushundingmi? Ustimdan mag'zab ag'darsang mayli, nima qilsang qil, lekin qizlarni oldida baqirma. Ey, baraka topgur, qanaqa shafqatsiz onasan? Voy, baqirmang, baqirmang. O'zi siz kimsiz? Kimsiz? Bilmaysanmi? Men oila boshlig'iman. Agar bilsa. Boshliqmush. Boshliq bo'lsangiz, ro'zg'ori butlab qo'ying. Boshliqni mashinasi bo'ladi, uy joyi bo'ladi. Boshliqlar xotinini tillalarga ko'mib qo'yadi. Sovuq suvga qo'lini tekizdirmaydi. Sizda nima bor? Sizda arzimagan, sariq chaqaga arzimagan g'urur bor. Bo'ldi qilasanmi yo'qmi? Bo'ldi qilasanmi yo'qmi? Esingni yig'ib ol, tushundingmi? Ha? G'ururim bor. Borligiga shukr. O'rgildim o'sha g'ururingizdan. G'ururingizni boshimga uramanmi? Bolalarning kelajagi uchun pul kerak, eshityapsizmi? Pul kerak. O'chirasanmi ovozingni yoki yo'qmi? O'chirmayman. Sizlarni oldida baqirma deb necha marta aytayapman. Axir ularni ruhiyatiga ta'sir qilyapsan, tushunyapsanmi xotin? Oy, ruhiyat, ruhiyatmush. Siz ruhshunossiz. Odobdan dars berasiz, ha? Siz ruhshunossiz. Bo'ldi, o'chir ovozingni. Yo'q, o'chirmayman. O'chirmayman. Ha, endi ishlayman. Siz eplolmaganingizdan keyin men ishlayman. Eshitdingizmi? Bor ishla. Bor ya. Siz pul topib kelishni o'yladingiz. Qizim, bo'ldi. Siz har qildingiz. Bo'ldi qal. Yig'lama qizim. Yig'lama. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz sizga e'tibor berma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, yig'lama. Xo'pmi? Xo'p. Mana. Qizim, bu yoqqa kel. Idishlarni yuv. O'tirsak bo'lardi. Namuncha shoshilding? Yo'q, boray. Bolalarimni singlimga qoldirib kelganman. Mayli, bolalaringni o'pib qo'y. Xo'p, o'pib qo'yaman. Barno. Men senga yordamim shu. Bu yoq o'zingga bog'liq. O'shanda sen bilan ketsam bo'lar ekan. O'zim aybdorman. Hali ham kech emas. Harakat qil. Ha. Xudo xohlasa bu safar aniq boraman. Sabr akamni ham ko'ndiraman. Sevar, aniq qilgin, xo'p. Bu ishing yaxshi. Juda ham yaxshi o'ylabsan. Endi ikkalangiz bo'lsangiz, pulingiz yana ham yig'iladi. Juda ham yaxshi. Shunaqa bo'larmikan, ha? Bo'ladi. Bo'ladi. Ha, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, ha? Sen siqilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa. Men aytdi deysan. Xo'p, o'rta, unda men boray. Aytganing kelsin. Xo'p, mayli. Gaplashamiz, ha, hali. Xo'p. Xo'y. Oy, hozir tashvishsiz odam bor ekanmi, opa? Bolalarimni kimga tashlashni o'ylayapman. Voy. Oyingiz borlar, qaynonangiz borlar, singlilaringiz bor. Shu paytda yordam berishmasa qachon yordam berishadi? Qizlarga qarashga oyiga 1 milliondan qo'shnima gaplashgandim. Unda nima muammo? Sabr akam qo'ymayaptilar. Qarindosh urug' turganda, bolalarni beganiga qoldirasanmi deb jahli chiqyapti. To'g'ri aytibdilar. U kes turganda qo'shniga nima bor, opa? Ammana menga tashab keting, men o'zim qarayman. Shu paytda nafim tegmasa qachon tegadi, qarindoshmiz-ku. Oy, rosa yaxshi bo'lardi. Voy, qaytaga o'sha jo'natayotgan pulimni sizga jo'natardim. Yeb ichiga alohida to'layman. Yo'q, men sizdan pul so'ramadim, opa. Voy, qo'ying, unaqa demang. Baribir o'sha pulni beganiga berib yuboraman-ku. To'g'ri aytasiz. Ha? Shunda oyiga 1 milliondan jo'nataman, deyapsizmi? Ha, 1 million kammi? Yo'q, shu faqat ukiz bilmay qo'ya qolsinlar. Ukam, shu erkak kishi aralashmagani ma'qul. Bilasiz-ku, har xil gap-so'z ko'payadi. Ha. To'g'ri aytasiz. Bilmagani ma'qul. Ha.
Şunda qachon ketaman deyapsiz? Voy, keyingi haftalarga ketib qolishimiz mumkin. Yaxshi ekan. Yaxshi. Voy, yaxshi bo'ldi. Hozir. Voy, dugonajon. Voy, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Kir, kir uyga. Ering nima deyapti? Voy. Necha kundan beri shuni janjali. Har kun aytyapman. Erimning qaysarligini bilasan-ku, dugonajon. Ey, menga qara. Senga jonim achigandan gapiryapman. Bilaman. Bilaman dugonajon. Nima qilay axir? Yo'l xarajatlari bor axir. Uni qayerdan olamiz? Anvar akamdan so'rasam nima derkan-a? O'zing so'rama. Ering so'rasin. U yelganidan ham pochasiga beradi. Ey, qo'y. Oy. Noqulay bo'ladi-da. Erimni bilasan-ku, o'lib qolsa ham akamdan pul so'ramaydi. Unda shu ahvolda o'tiraver. Qo'y, unaqa dema, o'rtoq. 2 kun muhlat bergan menga qo'ndiraman erimni. Necha kundan beri sudralasan? Allaqachon yetib borishimiz kerak edi manzilga. Dugonajon. Unaqa dema. Qo'ndiraman, shu bugun qo'ndiraman. Hal qilsang hal qilding. Xo'p, bo'lmasa o'zim ketaman. Yo, aytganimdek boshqa odam. Yo, o'rtoq, unaqa demagan. Dugonajon. Xo'p, qo'ndiraman deyapman-ku. Qo'ndiraman. Tezlashtir. Xo'p, oxirgi marta ishondim-a? Xo'p, kir uyga. Yo'q, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ana qizlarim yaxshimisizlar? Ha, yaxshi. Yaxshi. Tinchlikmi? Nega xafasizlar? Dadajon, bizni sizda gapimiz bor edi. Voy, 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 voy. Nima gapinglar bor edi, ha? Eshitdingizchi? Sizlar bizlarni tashlab ketyapsizlarmi? Kim aytdi sizlarga? Hamma gapdan xabarimiz bor. Yo, unda emas qizlarim. Aldamayapsiz-a? Men hali rozi bo'lganim yo'q. Rozi bo'lmaysiz-a? Yo'q, sizlarni tashlab ketib bo'ladimi ona qizlarim, ha? Qani ishlaringizni qilinglar, bo'linglar. Xo'p. Anvarjon aka, seni ham ko'p bezovta qildim. Vaqtingni ko'p olmayman. Bemalol gapiravering, opa. Sizga vaqt ajratmasam kimga ajrataman? Men Sobir akam bilan gaplashdim. Men boshqa masalada kelgandim. Eshitaman, opa, gapiravering unda. Sobir akam birdaniga Rossiyaga ishlagani ketaman deb qoldilar. Ha, tushunarli. Nima, bir o'zlari bormoqchilarmi? Yo'q. Men ham bormoqchiman. Kutilmaganda qanday bu qarorga keldinglar? Shunaqa bo'lib qoldi uka. Shunga Anvarjon uka yo'l xarajatlari uchun ozroq pul kerak bo'lib qolgandi. Agar imkoniyating bo'lsa. Tushunarli. Bo'ldi, opa. Men xalqi beraman, xavotir olmang. Xo'p. Faqat bilasanmi aka, Sobir ekan bilmasinlar. Bo'ldi, opa. Xavotir olmang. Siz hozir ishlaringizni bitirib, uyingizga boravering. Men kechki payt siz bilan uchrashib ketaman, xo'p? Xo'p. Biz ishga joylashgandan keyin pullaringni darhol jo'natamiz. Bo'ldi, opa. O'ylavermang. Muhimi borib yaxshi bir ishga joylashib olsanglar bo'ldi. Xudo xohlasa. U tomondan xavotir olmang. Manda ko'p, ko'p, ko'p. Manda ko'p. Manga, manga, manga. Manga ham ko'p. Nima qilasiz ularning ishiga aralashib? Bu fikr eridan chiqqan. Oila boshlig'i bo'lgandan keyin hal qiladi-da. To'g'ri aytasan.
o'zi birovni oilaviy masalalarga aralashtirish nozik masala. Bolalarini kimga qoldirib ketadi? Men shuni o'ylayapman. Nimaga xavotir olasiz? Bir yil o'tadi, ketadi. 5-10 ming dollar orttirib kelsa zarar qilmaydi-yu? Siz ayollar uchun hamma narsa oson. Boshqalar ham borib kelyapti-yu. Bolalarga kelsa ularni men olib qolaman. Qayerdan shuncha mehribonlik? Barnopam qizlarini qo'shnisiga tashlab ketmoqchi bo'lgan ekanlar. Qo'shnisi deysanmi? Qaysi qo'shnisi? Ana to'rlarda turadigan qo'shnilari bor-u? Ana Dilnozani o'ysinmi? O'shani eshitib jahlim chiqib ketdi. Biz turganda qo'shninga nima bor? Buni yaxshi o'ylabsan. Hey, assalom. Sizlarga opa olib kelamiz. Eshityapsizlarmi? Opa olib kelamiz. Birga mazza qilib o'ynaysizlar. Xo'p. Opa, ani men hali ham yubormadingiz? Oradan ancha vaqt o'tib ketdi-yu. Bilaman. Hali ishga joylashganimiz yo'q. Hoy. Hammasi gaplashilgan degandingiz-u? Ha, gaplashilgandi, lekin u telefon ham o'zimniki emas. Birovnikidan olib qo'ng'iroq qilyapman. Shahlo dugoningiz nima deyapti? Dugon ham bor degandingiz-u? Shahlo bizlarni sotib ketdi. Menga qarang, iltimos, siz bolalarga yaxshilab qarab turing, tez orada hamma pulni jo'nataman. Shart emas pulingiz, xo'pmi? Jo'natarmish. Nima? Sani bolalaringga qarab o'tiradigan cho'ri bormi? Opa, charchab ketdim. Oyim uyda unaqa ishlar qizgina, sabr qil. Jonli, jonli yugin. 8 soatdan beri bitta kirni yuvolmayapsanlar. Ikkala o'ynam. Man bilan nima? Men yuvamanmi bularni, a? Senlarni sixirtlaringni men yuvishim qoluvdi endi. Yuvmamini? Yuv! Yaxshilab bir, jonli jonli. Paslarni ham artgin, o'tirib. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Keling. Yaxshi kelyapsizmi? Kelnoyi, bolalarni usti yupqa bo'lsa, qildirayotgan ishlaringizni qarang shu sovuqda. Oy, assalom. Siz yaqindagina kelin bo'lib tushgan bo'lsangiz, qaynona, qaynatangiz, eringizni xizmatini qiling. Birovlarni hayotiga aralashmasdan. Xo'pmi? Endi bular ham birovni farzandi, siz ham onasiz-ku. Sizga zo'r maslahat beraymi? Bundan keyin o'zingizni hayotingizni o'yling. Birovlarniki nimas? Yaxshi ish qilmayapsiz, kelnoyi. O'zingiz ketasizmi yo? Hmm?
Faqat sen yetishmay turding menga. Pasini art dedim, o'tirib pasini art. Egilib sipir, yaxshilab. Qotib qolganmisan? O'rgildim. Ey, menga qara. Shahlodan hali ham darak yo'qmi? Yo'q. Shu ketgani bo'yicha hali kelmadi. Telefoni ham o'chiq. Senga hamma joyda tosh-taroz bor dedim-a? Ana endi ahvolimizga qara. Bu yerga nima bo'ladi endi? Shahloga pasport nimaga berding o'zi? Ha, ishga ruxsatnoma olish uchun kerak deb ketdi-da. Mana Petro degan prorab boshqa gap gapiryapti. İki oydan beri ishlayapmiz. Hali puldan darak yo'q. Uyga ham qo'ng'iroq qila olmayapmiz, ko'rib turibsan. Pulimizni so'rasak, Petro aytayaptiki, anaqa haliga Shahlo oldindan sizlarni pulinglarni olib ketgan deyapti. Seni jona jondigonang bizga o'xshaganlarni 20 tasini olib kelib sotganga o'xshaydi. Yo'q. Hozircha yeb ichishga berar ekan, undan ortiqchasini bermasga. O'zim ham qo'rqib ketyapman dadasi. Nariga qurilishda ishlaydiganlardan ish so'radim. İş bor ekanmi? İş bor ekan. O'shalar bilan kechqurun ishlab hech bo'lmasa pul toparman telefonga. Endi bu yoqqa peshonadan. Mana senga olam-olam pul, etagingga siqqanicha ol. Aytsam ishonmading xotin. Ishonmading. Sabir aka, sime. Menga shu yetmay turdi o'zi. Ha. Sabir aka. Hozir boraman. Hozir, bo'pti. Hozir. Oy, qayerga ketyapsizlar? Assalomu alaykum. Og'irki bu qo'yinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Yaxshi. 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 Nega buni og'ir narsalar ko'tarib yuribsizlar? Sizlardan boshqa odam yo'qmi buni ko'tarishga? Yo'q. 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 To'yib-to'yib yaxshi ovqatlanyapsizlarmi? Ha, yapız. Ko'p ish qilib, uyda qiynalmayapsizlarmi? Hammayli, bora qolinglar. Men sizlarni ko'rganda yana chiqaman. Xo'p. Shirin to'yim o'zimi. Yuringlar. Zuhra. Ha. Tayyor musun? Ha. Ketey bo'lmasa. Mashinada o'tirib tur, hozir chiqaman. Gulnora, Dildora. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Yaxshi. O'qishlar yaxshimi? Ha, yaxshi. Qiynalmayapsizlarmi? Yo'q. Tog'ajon, ertaga muzeyga bormoqchi edik. O'qituvchimiz bilan. Zo'r-ku, sen ham borasanmi? Ha. Ha, yaxshi, yaxshi. Bo'lmasa, ehtiyot bo'lib, ustozlaringiz bilan. Xo'p. Kech qolmasdan kelinglar, xo'pmi? Bu senga. Xo'p. Mana bu senga. Rahmat. Gap yo'q sizlarga. Bo'lmasa, oys men ketdim. Yaxshi o'qinglar, xo'pmi? Xo'p, asal qizlar deb bular. Ehtiyot bo'lib borib keling. Ha? Tirjayapsan. Ol bu yoqqa pulni. Qani? Nimaga qaltirab beryapsan, ha?
Men bu pulni o'zimga ishlatmayman. Non olaman, ovqatga masalliq olaman. Seylaga ovqat kerakmi yo muzey kerakmi, a? Borlaring maktabingga. Ey, o'rgildim muzeyingda. Bolalar, bugun hamma muzeyga boradimi? Senchi Gulnora? Yo, men bormayman. Borgim kelmayapti-da. Dildora, sen ham borasanmi muzeyga? Yo'q, men ham borgim kelmayapti. Ularning puli yo'q-ku, qayerdan muzeyga boradi? Pulimiz bor. Shunchaki borgimiz kelmayapti. Ota-onalar ishlagani ketgan-ku, pulni qayerdan olasizlar? Tog'am beradilar. Seni dadangdan ham ko'proq beradilar. Mayli, borgisi kelmasa o'zimiz boraveramiz. Gulnora, Dildora, Jamila, Diyora, Amirbek. Assalomu alaykum. Qani. Vo, meni qizim, meni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bulagim, bulagim. Rahmat. Bunisi senga. Mana bunisi Amirbekka. Rahmat. Bunisi esa senga. Qalaysiz? Yaxshi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kelinglar. Sizlar muzeyga bordinglarmi bugun? Borishdi. Qalay aka, mazza qildinglarmi? Ha. Yaxshi, gap yo'q. Ketdik tepada o'ynaymiz. Bor. Ketdik. Voy, shartmidi shu? Yaqindagina hammasiga olib keluvdingiz-ku? Yana ko'tarib kelibsiz. Ha, nima bo'pti? Bolalar xursand bo'lsin deyman-da. Ota-onasi uzoqda. Ko'ngli o'ksimasin deyapman. Ularni siz yubordingizmi? Yo, siz uchun ishlashyaptimi? Ketgan bo'lsa o'zi uchun ketgan. Yo, sizga ishlagan pulidan sarqcha qilib yuboryaptimi? Bu nima deganing, Guloyim? Har doim bularga sovg'a salom tashiyversangiz, ro'zg'orimiz nima bo'ladi? Qizlar tez katta bo'ladi, o'zimizni qizlarni o'ylamaysizmi? Sen o'ylab gapiryapsanmi? Voy. Hozirdan ular uchun biror narsa yig'ib qo'ymasak bo'lmaydi. A siz kuniga jiyanlaringiz uchun tashib yotibsiz. Butun dunyoni tashvishi bo'yningda ekan. Bexabar qopman. Qattan nima olib qoldim o'zi shularni. Shular keldi, tinchimiz buzildi. Ey, bo'ldi qilgin. Shu yetmay turdi o'zi. Janjal qilavermagin hadib. Undan ko'ra choy poy bergin, charchab keldim ishda. Xo'p. Bas qilgin endi janjalni. Keyin gaplashamiz. Bo'pti. Menga nima? Hozirgi zamonda o'zingnikini boqolmaysan. Birovni bolasini qattan boqaman. Bitta emas, ikkita emas, uchta. Qani kecha bir so'm pul jo'natgani yo'q. Bes. Ish bo'lmayapti deb. Mashinaga pul yig'ib yuribdi shekilli.
ovqatini boshimga balo bo'ldi bula. Ovqatini ber, kirini yuv. Tekin tomola. Sallaga quruq suvni o'zi ham bo'ladi. Qotgan noni kim yeydi? Shular yemasa qorni to'yadi shunga ham. Ko'rsatib qo'yaman. Aldab tashab ketish qanaqa bo'lishini. Menga ber. Ber menga. Manikim. Meniki bu. Menga ber, bermayman hech kimga. Bo'ldi, urushmaylar. Talashmasdan o'ynaylar, xo'p? Galma-galdan o'ynaylar, xo'p? Nima qilyapsan? A? O'tmam yoqqa. Nima qilyapsan? Nima urding qizimmi? Men urmadim. Men o'zim ko'zim bilan ko'rib kelyapman. Urding-ku qizimmi? Nima qo'l ko'tarding bunga, a? Nima qo'l ko'tarding? Nima baqiryapsan? O'tmam yoqqa. Opam aldamayaptilar. Sen aralashma. Tiling chiqib qoptimi? Ne tarafni olyapsan? A? Ikkaling bir ko'rsan-da, a? Yo'q, foyding tegadim o'z senlarni menga, a? Nima bu? Nega tozalamading bo'tda, a? Faqat yishni bilasanlar, zarar kunandalar. Tekin tomola. Oying atdi, 1 million jo'nataman deb bir tiyin ham jo'natgani yo'q. Qachongacha men sanlarni boqib o'tirishim kerak, a? Gapir, nima baqirib turibsan? Nima baqirasan, a? Sendan so'rayapman. Na biror ish qo'yilib qilasanlar. Onay meni aldab ketdi, bir dunyo pul jo'nataman deb. Men senlarni boqib o'tiribman. Agar aytganimni qilmasang, dabdaling chiqaraman. Bo'l tez-tez. Tushundingmi deyapman senga? Gapir. Tushundingmi? Olan ulatdani. Ol. Xo'p. Tepadagi oynalarni tozalab chiq. Bitta joyi necha soat artasan, a? Senga gapiryapman, necha soat artasan, a? Necha soat artasan? Bor, borantga tepani tozala. O'rgildim salladan. Voy. Shunaqayam anqov bo'lamanmi, a? Pul jo'nataman desa laqqa ishonibman. Tekin tomola. Faqat yishi biladi. Mamunisiga nima bor? O'rgildim. Jonim, o'ynaylar, o'ynaylar. Xotin. Ha, dadasi. Yaqa qara. Mana, zo'rg'a topib keldim. Ichida puli bormi? Bor. Agar kamroq gaplashsa 3 martaga yetadi. Xo'p. Xo'p. Oy. Dadasi, ko'p urintirmang o'zingizni. Kechiring meni, dadasi. Bo'ladi. Men yigitlarga yordam beray. Xo'p. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Ha, rahmat. O'z yaxshimi? Tinchlikmi? Shuncha paytdan beri nega yo'q bo'lib ketdingiz? Yig'layapsizmi? Shunaqa bo'lib qoldi. Telefon ham qilmaysiz. Ishingiz nima bo'ldi? Ish joyimiz. Shahardan chetroqda. Gaplashsa ilojisi bo'lmayapti. Nima bo'ldi? Sobir akam yaxshimi? Sobir akam betob bo'lib qoldilar. Unda narsalarni yig'ishtirib qaytinglar. Shu yerda bir kuningizni ko'rarsiz, opa. Biz ham shunga harakat qilyapmiz. Qizlarim,
Oğlum, yaxşı mı? Ha, yaxşı xaması, xavadır omey. Geliniz xarab durup. Oldik de bosa. Yapraşı ver. Hop, hazır ver. Hala, oyun qoğraq oldu, yapraşı. Gülları. Kızım. Assalamualaikum Aycan. Kızım. Gülları. Yaxşı mısın? Yaxşı. Sengley, okey, yaxşı mı? Yaxşı. Yığlama, yığlama. Can kızım, yığlama. Kızlarını soğuk. Yığlama kızım. Yığlasın ama. Sağındım, sizlerden sağındım. Boramız. Kaçan kirasılar. Boramız, kızım. Zuhra, sen mi borasan mı kinoga? Yok, bolalar kinosi ekan. Men u yerda nima qilaman? Boshim og'rib ketadi. Yaxshi. O'zing bilasan. Qiladigan ishlarim rosa ko'p edi. Boshqa safar borarman. Sizlar borib ko'ringlar. Mayli. Xo'p. Xo'p. O'qishlaringga qara. Ehtiyot bo'lgin. Guloyim. Guloyim. Ha? Tinchlikmi? Men Gulnora, Dildora, Amirbeklarni kinoga bormoqchiman. Kintirib bergin. Ure, ure, ure. Kinoga? Ular qayerga boradi? Amirni tomog'i og'riyapti-yu? Yo'q. Bularis umuman gapga kirmaydi. Kecha sovuq suv o'ynagan, muzdek suv ichgan. Dildora ham 1-2 marta yo'talyapti. Birovni bolalari bo'lsa, menga tinchlik kerak. Kena ham to'g'ri aytibdilar. Men bularga qarab o'tiraman. Rostdan ham Amirbekdan tomog'i og'riyapti. Tomog'ing og'riyapti, Amirbek? Bularingiz gapga quloq solmaydi. Og'riyapti. Guloyim, ehtiyot bo'lish kerak edi. Ko'zing qayerda edi sen? Voy. Mayli. Unaqada sizlarni keyingi safar olaman. Xo'p, xo'p. Ha, Gulnora. Boy oyin qo'ng'iroq qilganda. Salom aytdi. Men telefonimni tashlab ketaman. Xolisinglar qo'ng'iroq qiladi, xo'p? Xo'p. Nima qilasiz qoldirib? Yosh bola narsa bo'lsa, sindirib qo'ysa-chi? Internetga kirib har xil balo battar narsalarni ko'rsa. Voy. Avotroma, Guloyim. Men internetlarni o'chirib qo'yaman. Ota-onasi bilan gaplashsin deyman-da. Baribir qoldirmang. Xo'p. Bo'pti, sizlar kiraveringlar. Keyingi safar gaplashtiraman. Bo'lmasa Guloyim, sen bolalarimizni kiyintir.
o'zimiz bir kinoda aylanib kelamiz. Xo'p, xo'p, tezlashlar. Ha, yaxshi, xo'p. Bo'pti, sal turib qo'yaman. Nilo'z, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Anvar aka. Va alaykum assalom. Uydagilar yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Kecha ortiqcha gapirib yuborgan bo'lsam uzr. Jiyanim Amirbekka qarab turibsiz, rahmat. Ortiqcha gapirganingiz yo'q. Buning uchun uzr so'rashingiz ham shart emas. Qo'ni-qo'shni orasida bunaqa gaplar bo'lib turadi. Jiyaningizni tomog'ini men artganim yo'q. Amirni tomog'ini artib qo'yganingiz aytayapman. Men hech kimni tomog'ini artmadim. Balki adashayotgandirsiz. Tushunmadim. Mayli Anvar aka. Rahmat. Tushunmadim. Rostanam uni tomog'i og'rimagan bo'lsa, nahotki buni Guloyim o'ylab topgan. Nahotki uni biz bilan birga borishini istamadi. Bo'lishi mumkin emas. Yoki jiyanlarimni Guloyim rostanam nohaq xafa qildimikan? Ana kuni Gulnora menga nimadir demoqchi bo'ldi. Keyin esa Guloyim uni gapini bo'ldi. Yoki tekshirib ko'rsammikan? Asalim, osh yoqdimi? Mazza qilib yedingizmi? Ah, sizga-chi? Yoqdimi? Zo'r ekan osh. Yoqdi. Osh bo'lsin. Asallarim, nima baqrayib o'tiribsan? Keni. Tayyor bo'lgan ovqatni ye. Kenijon, 3 kundan beri shu ovqatni yeyapmiz. Boshqa ovqat yo'qmi? Opamni kechqurunlari qorinlari orib chiqyapti. Bu ovqatga qancha odam zorligini bilasanmi? Sendan ko'p katta o'qishda o'qib yurgan studentlar ham mazza qilib zor bo'lib yedi bunaqa ovqatlarni. Sen nimaga yig'lab o'tiribsan? A? Zillab. A? Qornim og'riyapti. Qorni? Nima qildi senga? Issig'ing bor-ku? Voy. Qati og'riyapti, qati og'riyapti. Uf. A? Oshqozonim. Qorni? Qorningmi, oshqozoningmi? Shu ham bormidi? Mana buni ye. Mana buni yesang hozir yaxshi bo'lib ketadi, ol. Shu ham bormidi? Kinnayjon. Agar men o'lib qolsam, oyimga ayting, yaxshi qiz bo'lganimmi? To'xta. Hozir. Yur. Sizlar o'tirib turinglar. Men opingga dori beraman. Yur. Xo'p. Aytdim senga. Gapimga ko'nmading. Menga ishonmading. O'zingcha oson deb o'ylading. Mana senga pul. Mana senga mashina. Mana senga uy joy. Mana senga changyutgich, mana senga konditsioner. Undan ko'ra uyda qizlarimizni, bolalarimizni quchoqlab qotgan non yeganimiz yaxshi emasmidi? Qanday kunlarga qoldik o'zi xotin? Bo'ldi dadasi. Meni qiynamang. Adashdim. Xato qildim. Hammasiga o'zim sababchiman. Yo'q. O'zi hammasiga meni ko'ngli bo'shligim sababchi bo'ldi. Sizni qiynab qo'ydim-a?
Endi uyga qaytishni o'yla. Bolalarning ahvoli nima bo'ladi? Men ataylab qilganim yo'q. Qayerdan bilay? Meni kechiring, dadasi. Shahlo ayolmas, shaytonga ayolganini sezmabman. Pullari ham boshida qolsin. Qaraydi bolalarim oldiga borolsam. Ularni juda ham sog'indim. Ifloslik ham shunchalik bo'ladimi? Kelib-kelib 20 yil birga katta bo'lgan dugonangni aldaysanmi? Undan ko'ra Toshkentda pulimizni aldab olib ketganing yaxshi emasmidi? Shunchalik ham ifloslik bo'ladimi? Shunaqa ham odam bo'ladimi? Bo'ldi, dadasi, siqilmang. Men ham ish qidiraman. Keyin biror bir joyda ish topib, chiptamizga pul yig'amiz. Bir oyda ketamiz bu yerdan, jon dadasi. Mayli. Mayli, xotin. Endi dod desang ham, voy desang ham peshonada borini ko'ramiz. Lekin bir amallab uyga qaytish sharoitini qilishimiz kerak. Buyog'i peshonadan men chiqay, anavi yigitlar Simon olib kelgan ekan, tushirishib yuboray. Dadam bilan osh yeganimizni eslaysizmi? Eslayman. Oyim kesalar ko'pgina osh pishirib beradilar. Kim mazza qilib yeysan, xo'pmi Amirbek? Ha, to'g'ri. Dadasi, yengilroq ish topsangiz bo'lardi. Qiynalib ketdingiz-ku.
Alo. Eshitaman. Sobir aka. Assalomu alaykum. Men Ergashman. Ha, aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukr. Qayerlarda yuribsiz? Sayohatdaman, aka, sayohatda. Tezroq qaytishingiz kerak. Nima gap? Nima bo'ldi? Sizni butun respublika kutyapti. Sizni loyihangiz tenderdan o'tdi, Sobir aka. Sizni oyna zavodiga rahbar etib tayinlashdi, eshityapsizmi? Alo, Sobir aka, eshityapsizmi? Dadasi, bu ilmiy loyihalaringizdan bizga nom bormi, ayting. Ahvolingizga qarang, ahvolingizga. Ahvolimga nima qildi? Bir ahvoldasiz. Soqollaringiz o'zib yotibdi, faqat mana shu ish. Mana shu ishingiz bizga nom beradimi, ayting? Senga bermasa, xalqqa beradi. Bu qanaqa loyiha ekanligini sen tushunmaysan-ku axir. Xalqqa bir foydasi tegsin deyapman-da, xotin. Bu hammasi emas. Sizga markazdan uy xizmat mashinasi ajratildi. Tezroq qayting, sizni kutyapmiz. Alo, Sobir aka, eshityapsizmi? Alo. Sobir aka? Alo. Yaxshi. Bo'ldi. Ko'p pul topdim. Voy! Voy! Ketdik ko'chada narsa olamiz. Ketdik. Kelinglar qizlarim. Assalomu alaykum. Pirojki. Qanaqasidan? Kartoshkaligidanmi, go'shtligidanmi? Go'shtligidan bering. Go'shtligidan. Yeysanmi? Ha. Xo'sh. Nechta bering? 4 ta. Sizlarga nechta ekan? 4 ta. Shirinmikan? Mana. Rahmat. Rahmat. Ma, ol. Yosh bola qilyapsizlarmi? Nima bu? Yosh bola qilyapsizlarmi? Qaytarib berish qani? Ey aka, to'xtang, to'xtang aka. Bu nima qilganingiz? Yosh bolalar pirojkingizdan yesin yubdi-da. Aka, bu mening pirojkam. O'zim bilaman qanaqa sotishi. Siz aralashmang. Mana. Bering pirojkasini, bo'ling. Olma, ol. Bering pirojkasini. Ol. Rahmat. Shirin ekanmi, yeysizlarmi? Olinglar. Rahmat. Olinglar, osh bo'lsin. Nima qilyapsanlar? Voy. Voy. Bunaqada meni uyimmi? Xona vayron qilasanlar-yu? Ha? Nima qilganlaring bu? Sallani dastingdan uyda tinchlik bormi, yo'qmi? Yana mashinaqa qilasanmi yo'qmi? A? Gapir. Sanchi, a? Yana mashinaqa qilasanmi? Buni qancha turishini bilasanmi? A? Otaning ayoda. Bir umr ishlasa ham mashina pulini topib bera olmaydi. Menga qara.
Keçe yanu, pirashki, şikolat. Ha? Yine bir nimalarni qatta oldinglar pulini? Qaysi pulga olib keldilaring? Ha? Endi uyda pul o'g'irlashga otdilaringmi? Ha? Sendan so'rayapman, gapir. Tilingni yutvorganmisan? Kecha aytdim, ko'n dadam tanishlari pul berdi deb. Ha, bir pasta deyin, o'rtoqlari ham paydo bo'lib qoladi atrofingda senlarni. Kim ishontirmoqchisan bu gapinga, a? Oy. Kim ishontirmoqchisan bu gapinga? Hozir men buni tozalab, hamma yoni tozalab, joy-joyiga qo'yib qo'ylaring. Tushundilaringmi? Xo'p. Hali oying kessin. 11 var qilib olmasanmi hammasini pulini? Ey, o'rgildim salladan. Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Ke, qattan bunaqa xovliqib kelyapsan? Sizga aytgandim, tushunmadingiz. Oxiri nima bo'ladi endi, opa? Nimani aytganding? Nimani tushunmadim? Gapir. Shahlo qidiruvda ekan. Voy. Voy sho'rim. Rostdan. O'sha yaramas Shahlo Sobarakadan tashqari yana 20 ta odam sotgan ekan. Shuni boshida ja bo'lmaganda pochchamga aytish kerak edi, opa. Endi nima bo'ladi? Pochcham Shahlo bilan tanish ekanligimni bilib qolsa, men pochcham yuziga qanday qarayman, opa? Men pochchanga yotig'i bilan hammasini tushuntiraman. Sen yur, choy poy ichib ol, o'zing kelasan. Xo'p. Oy jon, nega yig'layapsan? Sizni sog'inib ketdik. Ozgina qoldi bolam, ozgina qoldi. Qachon, qachon kelasizlar? Sizlar bizni sog'inmadilarmi? Qadim bolam, juda ham qattiq sog'indik. Amirbek har kuni yig'laydi. Ovqat yemayapti. Qaytamiz. Tezroq qaytinglar. Seni yaxshimi? Ha, yaxshi. Bir. Oyjon, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qachon kelasizlar? Sizlarni sog'indik ketdik. Oramiz ozgina qoldi qizim, faqat yig'lamanglar, iltimos. Endi yosh qiz bo'laman. Sho'xlik qilmaymiz.
Har doim aytganingizni qilamiz. Tezroq qaytinglar. Bizlar kechiring. Bola jonim, iltimos faqat yig'lama. Yig'lamanglar. Sog'indik rasislan. Biz ham sog'indik. Biz ham sog'indik. Dada jonimni ham juda sog'indik. Dada joning ham sizlarni juda ham sog'indik. Tezroq kelinglar. Ayıp iş qilgan bo'lsak kechiring. Yo'q, unaqa demo qizim. Biz har doim sizga quloq solamiz. Faqat yig'lamanglar iltimos. Yaxshi o'tiringlar, xo'p. Ozgina qoldi. Tez orada boramiz, xo'p bola jonim. O'zing yaxshimi? Senga qarashyaptimi? Menga qarashadi. Yaxshi. Ovqatingni yegin, xo'p bo'lamiz. Hammasini yegin, xo'p. Endi ovqat yeyman, ajon. Yegin, xo'p, ovqatlaringni. Ovqat yesin, ketdi bola bo'lasan, xo'p jonim. O'zingizni ehtiyot qilinglar. Alaykum assalom. Alo. Barno opa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Barno opa. Bolalaringiz yaxshi. Sizni juda ham sog'inishgan. Kichkinangiz juda ham ichkib qolgan. Ovqat yemayotgan ekan, unaqada kasal bo'lib qoladi. Iloj bo'lsa, tezroq qaytinglar. Tez qaytishga harakat qilamiz. Bolalarimni yaxshilab qarab turing, iltimos sizdan. Xo'p. Men ham xabar olib turaman. Sizlar kelguncha. Xo'p, rahmat. Umringizdan baraka toping. Mayli, xo'p. Rahmat, yaxshi o'tiringlar. Bolalarimni sizga omonat qoldirdim. Iloj bo'lsa, yana bir gaplashtirishga harakat qilaman. Rahmat sizga. Xo'p, mayli. Opangizni qo'shnisi kelgan ekan ana kuni. Qizini tug'ilgan kunimish. Bollarni olib ketaman deydi. Nimaga ruxsat bermading? U birovni qizi bo'lsa, qanaqa qilib jo'nataman? Olib ketadigan bo'lsa o'zida qolsin. Yana qaytib olib kelib nima qiladi? O'zi bilan yashayversin. Guloyim. Bu nima deganing? Nima deganing birovni qizi? Ular meni jiyanlarim bo'ladi, tushunyapsanmi? Men xohlamadim, bo'ldimi? To'g'ri, mazam bo'lmayapti. Gulnora? Nima bo'ldi? Mazam bo'lmay ketyapti. Ana, meni jiyanimga nima bo'ldi? Qani? Buni ozgina sig'ib oro. Kamroq misqaymoq yeyish kerak edi. Asalim. Sen bilasan hamma narsani. Nega menga jahl qilasiz? Ko'rdim seni bolalarga qaraganingni. Bir kun unisi unaqa bo'ladi, bir kun bunisi bunaqa bo'ladi. Sen bilan keyin gaplashaman. Boshida bolalarni olib qolgan o'zingsan. Beginaga tashlab ketib bo'ladimi? Unaqami, bunaqami deb. Ko'p gapirmaginda, qo'shnimizning qizi Dilnozani chaqirib chiqqin. Bo'lmasa keyin doktorga olib boramiz. Juda ham baland issig'i. Bor-bor qaragin. Yur chiqani, dori pora ichraychi. Tezroq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Dildora, jiyanim ahvoli yaxshimikan? Ozgina tomoq qizargan. Dori yozib berdim. Ichsa yaxshi bo'lib qoladi.
Xavotir oladigan joyi yo'q. Rahmat, rahmat. Anvar aka, nima deyishga ham hayronman. Tortimay gapiravering, biror gapingiz bormi? Yoki nima? Dildorani shamollashi jiddiymi? Unday emas. Kecha qizchaga qaraganda u yer bu yerini ko'karganini ko'rdim. Nima, biror narsa toshibdimi? Yo'q. U toshmaga o'xshamaydi. Balki men adashayotgandirman. Lekin kimdir qo'li bilan qattiq chimchilaganga o'xshaydi. Nahotki. Menimcha shunaqa. Sizlarning uyingizda nima bo'layotganini bilmayman. Lekin jiyanlaringiz qiynalayotganini bilaman. Bu gaplarni Guloy eshitsa, boshim baloga qoladi. Birovni oilasiga aralashishga qo'rqaman. Siz qo'rqmang. Hech kimga aytmayman. Sizga ogohlantirganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Mayli, yaxshi boring. Assalomu alaykum. Voy. Voy, mana qizlarim kelib qolishdi-ku. Yaxshimisizlar? Ha, yaxshi. Voy, dadinglar bilan oyinglar kelishdimi? Yo'q. Yo'q. Tinchlikmi? Yo'q. Nimaga xafasizlar? Nima bo'ldi? Bu yoqqa kelganingizdan tog'inglar biladilarmi? Yo'q, biz qochib keldik. Nimaga qochib kelasizlar? Nima bo'ldi? Biz siz bilan yashamoqchi biz. Voy, bolalarim, ey, qani, uyga kiringlar-chi, uyda gaplashamiz. Qaniroq qolinglar. Yuringlar, kiringlar. Gulnora, Dildora. Tob, qayiq ketganikini. Nima baqir chaqir qilyapsan? Qizlar yo'q. Nima deganing qizlar yo'q? Ha? Nimaga yo'q bo'ladi? Bilmasam. Yo'q. Nima men haydabman ularni? Men qatta bilaman, yo'q. Ey. Guloyim. Sen haydamagan bo'lishi mumkin. Lekin ularni ketishga majburlagansan. Bu nima deganingiz? Menga qara. Sen men yaxshi ko'rgan, men sevgan Guloyim emassan. 200 lamachilikni yig'ishtirgan. Men endi bildim seni kimligingni. Voy. Bir oynaga qarasang bo'lardi mana shu holatingda. Mana nima bo'ldi oxirgi gelishlaring? Voy. Men sizga umuman tushunmadim. Nima demoqchisiz? Endi u qizdan alamini mendan olyapsizmi? Nima bu? Nima bu? Mana isbot senga. Cho'miltirgin. Bo'ldi. Bo'ldi. Ke.
Bilmem yeniden kafasız. Siz de gapim bor edi. İltimos meni eshiting. Oyim aytishlaricha yoshligimda rosa qizg'anchiq qiz bo'lgan ekanman. Qo'g'irchoqlarimni hech kimga bermasdan o'ynar ekanman. Maktabda ham juda erkatoy bo'lganman. Lekin mustaqil hayotga qadam qo'yganimda dadamdan keyin meni erkaklarimni ko'taradigan uyda odam bo'lmagan. Doim kurashib, kurashib yashardim. Sizni uchratganimdan keyin o'sha erkaklarimga qaytganday bo'ldim. Bunaqa hovli, bunaqa mehr. Yoshligimni eslatdi. Opis qizlarni olib kelganlardan keyin sizni mehringizni bu uyni hamma-hammasini qizg'andimmi bilmayman. Bolalarni azobladim. Ular kinoga borishmagan. Kinoga bergan pullaringizni ham men olganman. Meni ham men sindirganman. Hamma ishlarni ularga qildirardim. Barcha erkaligimni bolalarga o'tkazmoqchi bo'pman. Meni kechiring. Seni kutmagandim, Guloyim. Kimdan kutsam ham? Bu ikki voqeadan keyin qizimni holatini ko'rib, 2 soat ichida qilgan gunohlarim uchun Xudo meni jazoladimi? Qizimdan ayrilib qoldim deb o'yladim. Opisi qizlarini qizlarimdek ko'rolmaganim uchun kechiring. Bu dunyoda ona uchun farzandidan oliy ne'mat bo'lmasa kerak. Qachon bunaqa odamga aylandim bilmayman. Kechir olsangiz meni kechiring. Men boshqa hech qachon bunaqa ish qilmaslikka so'z beraman. Shunchaki meni tushunishingizni xohladim xolos. Men xato qildim. İltimos, agar kechira olsangiz meni kechiring. Men sizni yo'qotish xohlamayman. Xatolaringni tushungan bo'lsang, endi qaytib bunaqa ishlaringni qilmagin. Men senga ishonaman. Qizlar bilan borib gaplashing.
Odam. Hayotda bilib bilmay xato qilishi mumkin. Lekin uni yana ikkinchi marta qilishi bu yomon. Va'da beraman. O'zgaraman. Meni yuzimni yerga qaratmagin. Xo'p. Senga ishonganman. Sekinroq. Xudoyimga shukrlar bo'lsin. Ladasi. Xayriyat, yetib keldik. Yo'l azobi go'r azobi deyishadi. Mazani qochirdi-yu. O'zingga yurtingga yetmasganda qara. Ey xudo, o'zingga shukr. Xudoga shukr. Qani, bolalarimiz yoniga boraylik. Yuring. Borib kutib olamiz, xo'pmi? Yana o'zlari ham kelib qolishdi.